Dars vaqtida yoki kompyuterda ishlayotganingizda Paint degan dastur orqali bir marta bo'lsa ham rasm chizib yoki shunchaki chizmalab ko'rgan bo'lsangiz kerak. Agar ko'rmagan bo'lsangiz, hozir u ekranda namoyish etilgan. Hammaga salom, mening ismim Komron. Bugungi darsda bizlar o'zimizga elektron rasm daftar yasab ko'ramiz va xabar va hodisa tushunchalari haqida bilib olamiz. Keling boshlaylik. Birinchi navbatda bizga kerak bo'lmagan obyektni olib tashlaymiz va yangi obyekt qo'shishni bosamiz. Endi narsalar kategoriyasiga kiramiz. U yerdan bizga qalam bilan o'chirg'ich kerak bo'ladi. Keling izlaylik. Mana qalam va mana o'chirg'ich. Endi pastdagi qo'shish tugmasini bosamiz. O'chirg'ich va qalamni hajmini to'g'rilab, bizga to'g'ri keladigan joylarga qo'yamiz. Endi qalamni tanlaganimizdan keyin boshlash tugmasini bosganda blokidan boshlaymiz. Bizning dasturimizda qalam tishqonchani ko'rsatkichining orqasidan yurish kerak. Shuning uchun harakat kategoriyasiga kirib, u yerdan o'chirg'ichga joylashish degan blokni tanlab olamiz va qo'shamiz. O'chirg'ichni ko'rsatkichga almashtiramiz. Tishqoncha ko'rsatkichi deb yozilgan. O'shani tanlaymiz. Endi dasturimizni boshlab ko'ramiz. Ko'rib turibsiz, tishqonchani ko'rsatkichining orqasidan yurmayapti. Buni sababi u faqat bir marta bajarilyapti. Tishqonchani orqasidan har doim yurishi uchun qalam oqimdan doimiy takrorlashni qo'shamiz. Va joylashtirish blokini uni ichiga solamiz. Keling tekshirib ko'raylik. Mana ko'rib turganingizdek, tishqonchani orqasidan qalamimiz yurayapti. Endi esa tishqoncha tugmasini bosganda qalamimiz chizishi qo'yib yuborganimizda qalam chizishni to'xtatishi kerak. Buning uchun bizlar boshlash kategoriyasidan hodisa bloklari kerak bo'ladi. Bu hodisa bloklari tishqonchani bosganda va tishqonchani bosishni qo'yib yuborganda hodisalari bo'ladi. Demak, chotkaga kirib, u yerdan rasm chizishni boshlash va chizishni to'xtatish bloklarni olib, to'g'ri keladigan joylariga qo'shamiz. Keling tekshirib ko'ramiz. Ko'rib turibsiz, qalamimiz chizayapti, ammo e'tibor bersangiz, u chizadigan joydan emas, o'rtasidan chizayapti. Buni sababi uning o'rta nuqtasi uning o'rtasida turibdi. Biz o'rta nuqtani obyekt nuqtasini uning uchiga qo'yamiz. Demak, obyektning o'rtasi uning uchida bo'ladi. Keling yana boshlab tekshirib ko'ramiz. Mana endi rostakam qalamda ishlaya boshladi. Endi esa biz qalamni chizganlarini o'chirishimiz kerak. Buning uchun biz qalamni hamma chotkani o'chirish bloki kerak bo'ladi. Nimaga biz qalamni o'ziga uni qo'shdik, o'chirg'ichni emas deb o'ylashingiz mumkin. Buning sababi qalam chizgan narsani boshqa obyekt o'chira olmaydi. Shuning uchun bizga o'chirg'ichni bosganimizda bizning o'chirg'ichimiz xabar yuborish kerak bo'ladi qalamga. Qalam esa xabarni qabul qilganda hamma chotkani o'chirish blokini ishga tushirish kerak bo'ladi. Shuning uchun xususiyatga kirib yangi xabar yaratib ko'ramiz. Xabar qo'shishni bosamiz. Va o'chir deb nom beramiz xabarimizga. Uni qo'shamiz. Mana ko'rib turibsiz, bizning yangi xabarimiz bor. Xabarni bosamiz. Xabarni qo'shamiz, ismini qo'shib, ko'k tugmani bosamiz. Ana bloklarga kiramiz va o'chirg'ich obyektimizni tanlaymiz. Demak, o'chirg'ichimiz uchun
uni bosgan haqida hodisamiz kerak bo'ladi. Bu yerda obyekt bosganda hodisa blokini tanlab qo'yamiz. Demak, o'chirg'ichni bosganimizda u buni sezib boshlaydi va u xabar yuborish kerak. O'chir xabarni jo'natish. Demak, o'chirg'ich obyekti uni bosganimizda o'chir degan xabarni hammaga jo'natadi. Lekin uni qabul qilish uchun biz yana qalamga kirib uni o'zgartiramiz. Bu yerdan o'chir xabarni qabul qilganda blokini tanlab, hamma cho'tkani o'chirishga qo'shamiz. Demak, o'chir xabarni olganda qalam hamma chizganini o'chirib qo'yadi. Keling boshlab tekshirib ko'ramiz. Chizib ko'rdik, endi bosib ko'ramiz. Yana bir marta. Ko'rib turibsiz, qalamimiz o'chirg'ichni tagiga kirib ketyapti. Buning sababi o'chirg'ich qalamning ustida turibdi, bloklar, obyektlar yozilgan joyda. Qalamni ushlab turib, o'chirg'ichni ustiga qo'ysak, qalamimiz har doim o'chirg'ichni ustida turadi. Yana chizib ko'ramiz va o'chirg'ichni ustiga olib borib bosamiz. Dasturimiz ishladi. Bugungi darsda bizlar rasm daftar yasab ko'rdik va xabar va hodisa tushunchalari haqida bilib oldik. Bo'sh vaqtingizda siz ranglarni o'zgartirish yoki qalamning qalinligini, shaklini, boshqa qalamlarni tanlashni qo'shishingiz mumkin. Dars yoqqan umiddaman. Keyingi darsda ko'rishguncha, xayr.